Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev belgilangan vazifalarning ijrosi va ko'rilayotgan chora-tadbirlar samarasi mahallabay tizim asosida olib borilayotgan ishlar, iqtisodiyot tarmoqlari, qishloq xo'jaligi va boshqa yo'nalishlarda hayotga tatbiq etilayotgan loyihalar, zamonaviy korxonalar faoliyati bilan tanishish, aholi bilan muloqot qilish maqsadida Toshkent viloyatiga tashrif buyurdi. Davlatimiz rahbari dastlab Chinos tumanidagi Yangiobod mahalla fuqarolar yig'ini hududida o'zlashtirilgan 850 gektarlik yangi qo'riq yerlarni borib ko'rdi. Ushbu maydonlarda yetishtiriladigan ekinlarni tomchilatib sug'orish uchun 202 ming kub metr suv sig'imiga ega bo'lgan 3ta sun'iy suv havzalari barpo etilgan. E'tiborlisi, chigit ekish vaqtida dalalarda tomchilatib sug'orish shlanglari ham o'rnatilib, ular plyonka bilan yopib ketiladi. Bu orqali suvning isrof bo'lishiga yo'l qo'yilmaydi va hosildorlik ortadi. Hududdagi 50 gektar yer maydoni esa yoshlarga poliz ekinlari ekish uchun 50 sotixdan ajratib beriladi. Prezidentimiz butun e'tiborni natijadorlikka va yoshlar bandligini ta'minlashga qaratish kerakligini ta'kidladi. Davlatimiz rahbari shundan so'ng Chinos tumanidagi Eshonobod mahalla fuqarolar yig'inida amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlari bilan tanishdi. O'tgan yili obod qishloq dasturi doirasida bu yerda katta hajmda qurilish, ta'mirlash, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari bajarildi. Barpo etilgan ko'plab ijtimoiy soha obyektlari, zamonaviy uy-joylar yurtimizda yashayotgan barcha millat va elat vakillariga ko'rsatilayotgan birdek e'tibor va g'amxo'rlikning yana bir amaliy ifodasi bo'ldi. Mahallada mo'jaz kutubxona, kitobxonlar bog'i, xalq qabulxonasi, davlat xizmatlari markazi shoxobchasi, tibbiyot punkti, bank filiali, madaniyat saroyi tashkil etilgan. Prezidentimiz jurnalistlar bilan uchrashuvda mavjud muammolarga yechim topish, mahallabay ishlash tizimining ahamiyatini keng targ'ib etishda ommaviy axborot vositalarining faolligini oshirish lozimligini ta'kidladi. Hududda ishga tushirilgan to'qimachilik korxonasida 500 nafar xotin-qizning bandligi ta'minlangan. Mamlakatimiz rahbari aholi uchun sharoitlar ko'lamini ko'paytirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Prezident tashrif buyurgan keyingi manzil Quyichirchiq tumanidagi TCT Rice mas'uliyati cheklangan jamiyati bo'ldi. Majmua tomonidan tashkil etilgan klaster mahsulot yetishtirish va uni chuqur qayta ishlash bo'yicha to'liq sanoat zanjiri yaratilgan. Korxona tomonidan yetishtirilgan sholi hosili klasterning o'zida to'liq qayta ishlanadi. Majmuaning tozalash va quritish sexi 4ta liniya bo'lib, ularning har birida bir smenada 120 tonna sholini quritish mumkin. E'tiborli jihati, ular muqobil yoqilg'i ko'mirda ishlashga moslashtirilgan. Shuningdek, mazkur zamonaviy sexda boshqa qishloq xo'jaligi ekinlari, xususan dukkakli mahsulotlarni tozalash va quritish imkoni ham mavjud. Davlatimiz rahbari klaster tizimining ahamiyatidan kelib chiqqan holda yerdan samarali foydalanish, ishlab chiqarish hajmini oshirish, aholi bandligini ta'minlash kabi muhim masalalar yuzasidan tavsiyalar berdi.